Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz qadrdonlar. Bugun sizlarga bir yaxshi o'zimga foyda qilgan, o'zim foydasini bilgan bir choy bilan tanishtirib o'taman. Bu choy limonli, imbirli, asalli choy. Agar organizmda shamollash bo'lganda, tomoqlar og'riganda, yo'tal bo'lganda mana shu choyni tayyorlab ichib o'ralib yotsangiz birdan yo'tal ham yaxshi bo'lib ketadi, shamollash ham ketadi organizmdan. Juda katta foydasi bor. Buni qanday tayyorlanishini hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Qanday ichish kerak, nima qilish kerak, hammasini birma-bir aytaman. Chunki meni o'zimda shu narsa foyda qildi. O'zimga shundan foydalanib, shamollashdan, grippdan yo yo'taldan o'zimga foyda qilgani uchun sizlarga mana shuni hozir yetkazaman, aytib beraman. Foydasini aytib beraman. Bu limon. Bu sharbatimizni tayyorlash uchun bizga kerak bo'ladi. Imbir kerak bo'ladi. Imbir mana bunaqa tomir bo'ladi. Mana bunaqa tomirga o'xshagan imbir bo'ladi. Imbir bu imbir juda ham foydali narsa bu. Va yana kerak bo'ladi, limon kerak bo'ladi. Mana limon. Keyingi kerak bo'ladigan narsamiz bu toza asal. Mana toza asal kerak bo'ladi. Iloji bo'lsa asal ham hidlisidan, hidi o'tkiridan keyin toza asal bo'lsa juda ham yaxshi bo'ladi. Endi bu limonli, imbirli, asalli choyimizni tayyorlashni ko'rsataman. Birinchi navbatda men mana imbirni mana bu yerga kesib maydalab oldim. Pichoq bilan yaxshilab maydalab oldim mana. Maydalab olingan imbirni mana shu kichkina qoshiqcha bilan bir qoshig'ini stakanga solasiz. Mana stakanga soldik. Bu imbirni stakanga soldik. Keyin limonni olamiz. Limonni olib kesamiz. Amdaq kesamiz. Kesib turib suvni yaxshilab siqib uni ichiga oqizamiz. Sharbatimizni. Mana. Amdaq qilib limonni suvini yaxshilab siqib tashlaymiz. Iloji bo'lsa mana shu yetarli bo'ladi. Keyingi navbatdagi qiladigan ishimiz asalni olamiz. Asalni olib, toza asalni buni ichiga tashlaymiz. Mana toza asalni tashlaymiz. Ana bo'ldi. Ana endi qaynagan suv bo'lish kerak. Qaynagan suv ham qanday bo'ladi? U juda qaynab ketgan 100 gradus bo'lmasligi kerak. Sal sovuqroq bo'lsa, juda foydasi katta, chunki qaynagan suvni solsa, qaynagan suvda asal ham kuyishi mumkin, imbir ham kuyishi mumkin. Va foydasi bo'lmasligi mumkin. O'shaning uchun mana sovib turgan, sovigan suvdan solamiz mana. Mana. Mana sharbatimiz mana shunday holatda bo'ladi. Mana. Mana. Sharbatimiz tayyor bo'ldi. Mana bu sharbatni agar
tomog'ingiz og'riganda, isitma bo'lganda, yo buyrak kasalliklari, yo ishda oshqozon kasalliklari, nima kasallik bo'lsa ham hamma kasallikka bu davo qiladi. Hamma kasallikka. Hattoki boshingiz og'rib, o'zingiz kuchsiz holatda sezsangiz, bu ichimlikdan ichsangiz, o'zingizni yaxshi his qilasiz va tetik his qilasiz. Endi bu narsani bu ichimligimizni och qoringa qanchalik och qoringa ichilsa, o'sha vaqtda organizm talab qilib turadi. Menga kaloriyali narsalarni bergin, shu men ichay deb ichidagi organizmlar, ichki organlar talab qilib turgan vaqtda bu narsani ichilsa, agar juda ham katta foydasi bor. Bu narsani qo'llab ko'ringlar, juda ham foydasi katta, ayniqsa hozirgi vaqtda qish mavsumida ko'pchilikda shamollash bo'ladi, burun qichib aksa urishlar bo'ladi, ko'zdan yosh kelib yo'tallar bo'ladi, ovoz bo'g'ilib qolishlari, angenalar bo'lishi mumkin, holsizlik bo'lishi mumkin. Ko'pchiliklar masalan kuni bo'yi yuradi, holsiz, kuchsiz o'zini his qilib yuradi. Ettalab turib, och qoringa mana shu narsani ichib, ustidan obedgacha 4 soat, 5 soatgacha suv ichib yursangiz, bu juda ham katta foyda qiladi. Bu oz ko'ramiz, buni ichib. Juda ham ta'mi zo'r, bemalol iste'mol qilib, o'zingizda qanday kasalliklar bo'lsa, shu kasalliklardan mana shu ichimlik orqali davolansangiz bo'ladi. Ta'mi juda ham shirin, shirinmas, nordon. Bu videomiz sizga agar foydasi bo'lgan bo'lsa, biz o'zimizni baxtli inson sifatida sanaymiz. Agar videolarimiz sizga foyda berayotgan bo'lsa, videolarimizni qo'llab, like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Keyingi videolarimizni kutib qolinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.